Assalomu alaykum, uloqchi chavandoz akalar. Mana yangi modellarimiz ham bitdi. Ko'jalari qalin fabrичный mikropolli modellarimiz. Brendlarimiz Mustang, Uz Marg'ilon. Uloqchi ko'kpar etigimiz, uzangi zashnilari bor. Uzangi zashni donnalari 3 слой fabrичный кожа. Подош mikropollari rossiyskiy. Qalin mikropol. Mikropolni ustidan fabrичный chipray qoqilgan. Chipraylarimiz fabrичный, suv tegsa hech nima bo'lmaydi. Brendimiz Mustang, Uz Marg'ilon 0605. Yon shitoylari ham tikilgan. Shitoylarni o'rnida 3 слой fabrичный кожа. Etiklarimiz hammasi ichki astarigacha 2 слой qalin fabrичный kojada tikilyapti. Xudo xohlasa, etiklar ko'ngildagidek xizmat qiladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, profilli nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Etiklarni zakaznoy qilib tikib bitirib beramiz. Xizmat bo'lsa bemalol. Manzilimiz O'zbekiston, Marg'ilon, Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar. Brendimiz Mustang, Uz Marg'ilon 0605. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, profilli nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Etiklarni zakaznoy qilib tikib bitirib beramiz. Etiklarimiz hammasi ichki astarigacha 2 слой qalin fabrичный kojada tikilyapti. Xudo xohlasa, etiklar ko'ngildagidek xizmat qiladi.